Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Urganch shahar markazindamiz. Лучевая ko'chada, bunda Istiqbolning yonidan kirib keldik. Bu yerda Tinchlik to'yxona orqasida Milliy bank, Al Xorazmiy ko'cha, bu yon tarafimiz Xorazm Palas, Mir kafe. Точка miz zo'r yerinde, ikki qavatli дом imizni birinchi qavatida arzon narxda 100% tayyor, barcha jihozlari bilan ajoyib remontdan chiqqan kvartira sotib olib qo'yilayotir. Срочный birgalikda ko'rib o'tamiz. Yurtdoshlar, sotib olib qo'yilgan xonadonimiz ishi bo'ladi yana. Eshigimiz almashgan, ichallar ham ajoyib remontdan chiqqan. Bismillahir rohmanir rohim. Giravesh прихожий miz yana. To'g'rimizda кухня, umumaylik qilingan, bu yerda kafellar qilingan, suv, gaz, свет lardan muammo yo'q. O'ng tarafimizda zal, barcha jihozlari bilan 100% обой dan chiqib turibdi. Yurtdoshlar, oyna eshiklarimiz almashgan. Bu yerimiz санузел bo'ladi. Ariston qo'yilgan, kafeldan chiqib turibdi. Bu yon tarafimiz oshxonasi. Gaz plitamiz bor, вытяжка lar bilan fartuqlar urilgan, холодильник qo'yilgan, zamonaviy Arfel турецкий firma двухконтурный котел ina ega. Oyoq kiyimiz 100% pol. Ustidan gilamlar to'shalanib turibdi, yurtdoshlar. Bu yerimiz xonasi. Bu yerni yana спальня qilib qo'yibdilar. Bu yerda ham komplekt garniturlarimiz bor yana. Mebellari bor. Потолок imiz натяжной, oynalarimiz almashgan. Ajoyib bir kvartira, yurtdoshlar. Bir xona. Kir mashinamiz ham bor ekan yana. Dehqon bozor ham yaqin. Otiz ham bor. O'zini собственный. Shu yerda bir topchan qo'yib, xudo xohlasa, shashlik pishirib o'tiradigan место si bor. Shu kvartira deyishli. Bahosini aytib o'taman, yurtdoshlar, 250 million so'm kelishib beriladi. Ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar, sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.